O'zimizga o'zimiz ko'p ko'p muammolar tug'dirganimiz rost, qonunlarimiz ishlamagani rost, adolatsizlik, byurokratiya, korrupsiya bu rost gaplar. Mani kim aldaladi? Man pastda yurgan odamman. Vaqt eng katta hakam. Lekin shu vaqtni yutqizsak bizga hech kim ishonmaydi. Eng katta xavf dunyoda ichki dushman. Kim ichki dushman? Beparq odam. Xudo beparqlikdan saqlasin. Xudo taolo o'sha beparq odamga ham insob berib, o'zini ertangi kunini, farzandlarini ertangi kunini farovon qilishga belini mahkam bog'lab ishlasa, albatta natija